Bismillahirrahmanirrahim. Zahaba nemeye de tercümesi? Kitte, doğru mu? Zahaba ilel mudiri. Mudirniki kit. Haraca mene çıktı diyen. Zahaba kit. El mudarrisu ustas. Uhtuçe. Ders beruçe. Aynı Abbasun. Abbas kayırdı. Muhammedun. Haraca çıktı. El mudarrisu. Aynı zahaba. Kayırge kitte. Muhammedun. Zahaba ilel mudiri. Mudirniki kit. Hop. Ayna zahaba Abbasun Abbas qayerga ketdi? Birinchi aynani olib kelamiz arab tilida, tushunarli? Xo'p. Eslab qolamiz. Zahabadan keyingi kelayotgan ismni oxiri o'qildik-a. Zahaba ilal mudiri. Mana javobiga mudirni oldiga ketdi. A ila tabibi zahaba. Ana endi yuqoridagi mana bunga qarab kelgan savollarga qarab javob beraveramiz. A ila tabibi zahaba. Tabibnikiga ketdimi mana? La yo'q. Zahaba ketdi. Ilal mudiri mudirning oldiga ketdi. Shifokornikiga emas. A ilal imami zahaba imomnikiga ketdimi? Ya'ni imomning oldiga ketdimi? La yo'q. Zahaba ilal mudiri yo'q. Mudirnikiga ketdi. A ilal mudiri zahaba mudirni oldiga ketdimi? Zahaba. Na'am zahaba ha ketdi. Zahaba ilal mudiri mudirning oldiga ketdi. 1 2 3 4 raqam yodlab olamiz. 5. Man xaraja va zahaba ila al mudiri. Kim chiqdi va kim mudirni oldiga, mudirning oldiga ketdi? Xaraja kim ketgan edi? Qaraylik. Abbos. Xaraja Abbasun Abbos chiqdi. Xaraja chiqdi degani agar adashib ketdi deb aytgan bo'lsam, xato. Xaraja chiqdi. Xaraja Abbasun Abbos chiqdi va zahaba ilal mudiri va mudirni oldiga ketdi. Bugungi darsimiz shundan iborat.